Assalomu alaykum, hafta bozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun xonadondan sotiladigan inomarkalar mavzusida rekord qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, mana shunaqasiga 10 bittadan oshiq inomarka mashinalar turibdi. 10 bitta 11 xil turdagi inomarka. Hali ko'pchilik telefon qiladi, biz telefon qilyapmiz, egalari telefonni ko'tarmayapti, sotilib ketibdi deydi. Mana bugun mana hammaga yetadi do'stlar, mana shu yerda 10 bittadan oshiq inomarka bor. Xudo xolasa birinchilardan bo'lib telefon qilsanglar hammaga yetadi. O bir yerda Hyundai deysizmi, o'sha Santa Fe deysizmi, Tucson deysizmi, GTA orada 90 dan deysizmi, 70 xullas 5 tun deysizmi, hammasidan bor ekan bu yerda. Hozir bir chekada hammasini ko'rsatib tashlab o'tamiz. Sizlar video avvalda bittadan like bosib, kanalga hali ham obuna bo'lmaganlar, qizil pastsa sanda qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Inshaalloh xizmatdamiz. Ilohim yaxshi niyatda bo'lib, shu kungacha bizni qo'llab-quvvatlab, podsheh qilib turgan yurtdoshlarimiz xonadonida kamida mana shunaqa mashinalar, ilohim bundan ham zo'rlarini olib minish, xizmatlarini qilish nasib qilsa. Do'stlar, go'zallikni qaranglar. Hammani hobbiz har xil bo'ladi. Mana shunaqa katta katta inomarkalarga, mana shu 7 to'rli inomarkalarga qiziqamanda. Sizlarga ham qiziq mana shu mashinalar. Xudo xolasa bugun bir chekadan hozir hammasini ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda mana koreyski Hyundai Santa Fe. Shundan boshlaymiz videomizni. Assalomu alaykum uchun aka. Charchamasmi sizlar bilan? Sizlar ishlayapsizlarmi? Rahmat. Obunachilar ishlayaptimi charchamayman. Bu safar hali rekordni yangilayapsiz aka. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha 5-10 ta mashina yig'ib qo'ydik. Shularni akaga chiqaraylik deb safardagilar ko'rib quvonib, nasib qilib uydagilarga sovg'a qilsa biz olib borib xursand bo'lib kelamiz xudo xolasa. Har safar 4ta 5ta chiqarasiz. Bugun mana xudo xolasa 10 mingtadan ziyod mashinamiz. Qo'ldan kelgancha hozircha 10 mingta. Buni birinchi degan yili necha umid chonaga? 2022 ko'raramiz. Mashina tayyor holatda 4ta balon yangi, bir hafta bo'libdi qo'yganiga. Haqiqatan ham yangi ekan. Parok, duga, tonirovka, xullas mashina minishlik. Bitta aybi mana shu yerda ozgina petnosi bor, o'zi bilinib turibdi. Boshqa nuqsoni yo'q, ichiga o'tmagan. 79 ming yurgan 2.5 motorli fulli bu. Nechini? 2.5 motorli. 2.5 fulli. Ha, 360, 5 kulli do'st. Xullas hamma navrati bo'lsa shunday bo'ladi ularda. 79 ming yurgan eng full pozitsiya, xudo xolasa salonlarni ham ko'ryapsiz. Oqini ko'rganmiz, qorasini ko'rganmiz, bunaqasini endi ushlab turibdi. Shokolad sveti degan qo'jalari ham. Bo'lacha. Hamma yo'q ideal holatda, parolari ham original, unaqa soddasidan qo'yilmagan. Yurganni qancha dedingiz buni? 79 ming bo'ldi. 79 ming yurgan. Lekin ideal holatda. Bitta joyni hisobga olmaganda qolgan joylar chotki, pardalar, zavod qo'shturkasi bor. Shunaqa issiqlik orqalariga do'm. 7 o'rinlimi yoki 5 o'rinlimi? Yo'q, aka. 360 bor narsaki 7 tali bo'ladi. Oh, mana. 7 o'rin. Kilonkalar o'ziniki, silinda yotgan holatda edigan o'zimiz oldik. Aha. Avtosalonda 50 necha mingga ham olgan ekan endi. Orqada ish turibdi. Mana monolari olinmayapti hali setkalarini ham. Mana orqalar 3 qator 7 o'rinli mashina panoramalari mavjud. Buni hayratda bo'ldi, dugalarni ko'rib turibsiz. O'ta o'ziga yarashgan, bo'lacha rangi ham ko'rib turibsiz. Niyabisning oq emas, qora emas. Buni narxi necha bo'ldi desendim? Buni so'rayanim deyapti, 34 deymiz, aka tushirib bera olamiz. 34 ming. Shundan beramiz. Yana telefon qilsa, yana kelishda beriladi. Qurbonlarga nasiya savdo qilib, kelishib sotib oladi ham aka. Demak, 20 ming dollar puli bor ishonchli insonlar bo'ladigan bo'lsa, kelishib savdo qilib beriladi. Xudo xolasa. Lekin narxi kelishiladi. Yana bitta savol, oxirgi savolim. Ko'pchilik mashinalarni ko'rsatasizlar, ko'rsatasizlar, rasxatini aytmaysizlar deydida. Rasxatini aytib ketaylik. Bu aka shahar ichida 10 ta, 12, 16 ko'rsatyapti. Endi qishki kunda shunaqa. Danlarda 7 ta, 6 ta. Aha. Propan qo'ysa ham bo'ladi. 7 ta, 8 ta yemaydi. 7 ta, 8 ta danli deydi, 7 ta, 8 ta. Minishga qarab bosib haydasiz, danlida ham 10 ta yetib qo'yadi o'zi aslida. Tushunarli. Lekin tezroq yetib borasiz. Bunimiz aka endi 95 deganlarga, 95 detallar avlodi opoddasi bo'ladi. Ey oxirgilarida 7 ta emas, 10 ta odam sig'ib keta oladi buning ichiga. U 1.6 turbina bo'ladi. Shunaqa, ha, turbina eng full payda. Qop qorasidan deganlarga parok tonirovka bor ekan, ruxsati ham bormi? Hamma yo'qi bor, xudo xolasa. Yili nechchi buni, jon aka? 23 ta, aka. 23. 22. Qora salon. Qora salon. Xo'p, 22813 km turgan ekan. Ideal holatda. Klimat kontrollarga qarasanglar, mana shu yerda juda yoqadi, bu ham klimat kontrollar. Hamma yo'qi bor, sidina, sidi, soyidi. Keramika qilib qo'ygan rangini ko'rsangiz, qorani ham sal o'zgaribroq turibdi, xudo xolasa. Shuning uchun blisk berib, anov bo'lib turibdi-kanda. Keramikani farqi bo'ladi. O'rindiqlari ham endi ko'p obunachilaringizdan ko'rgan o'zi katta bo'ladi. Mana holatini 2023-2022. Tozami kraskasi ham? Toza. Kosmetika joyi bor xolos. Bu ham 3 qator 7 o'rinli mashina. Endi har ko'rsatib olasiz, bularda ham 5 taliklari ham bor ekan. 5 tali ham chiqib qoladi. 90 ham 5 taligini ko'rdim. Mana mana shu birchi kosmetika joyi bor. Bilinmaydi, aytib qo'yish kerak. Rehtovka dedim, nima deydi uni? Shunaqa kosmetika qilib qo'ygan, rehtovka qildi. 95 plus. Bu yola toza. Bu ham minishga tayyor. Aka, benzinda.
Bu olsa bu olur hocam. 25.800 veriyor oranı. 25.800. Gelişen yani cahaya var aldı. Neç pul pulu var ya çıkardın bu maaşına ki? 15.000-17.000 pulu var. 15-17.000 pulu var ya. Gelişen bir yerler var. Nasıl yasa o da? Narka özgür adı leken. Şunu bilip koyuyla. Hakeler bulunmuş 90. 90'ı bu. Bunlar bir tepası. Ha 90 yani. Sen ihtiyacın bile kulağı rağı hem de. Ama harika olur. Dedi harika. Özgür yerleşen arkalarda farkı var. Stoplarda orta görünüşte bunu az görseteniz farkı var. Gelin neçi bunu? 2023-32 yürüyen. Stoplu broni plonka. Demek ki broni plonka bu o kadar taşları broni plonkası var. Şimdi. Bu endi özür dilerim aslında. Bir tane bir mele senin ya şu. Aman şimdi kazayı ki hemen abi Sofya'dan köçken cahayı bırak yemez. Şimdi ayet bu iş gerek yok dinlendilerde. Atak gözük toza bu da olası. Arzon narsa mesela şunun için hemen yokun istedik. Bu olguyan portu var ya. Bir tane yok ki. Olguyan portu var ya. Faruk. 100 tane, 120 tane mi 100 tane içim mi görüyorum ben yaptı? Hayır ama geçen sıkıyla gelirken hazır şuna akıp koyduk. Bu salon sıvıyetini karıyla. Birbirinden güzel hıda ağlasa maşallah. 3 kurum kurumda 32 mi yürüyen. Bunda hem klimatik trollar şuna akıp olan sensörünü bulan. Salon disidiğine hemen yok bu. Panorama açıladı, kora tom. Cigar renk, tom niye cigar renk? 95 deken klientlerimiz daha ağlasa çıkardı Özbekistan variantı. Demek bunu 5 yıllık garantisi mevcut. Şimdi herkes daha ağlasa. Benzinde mi bu umcu onu? Benzinde, benzinde. Hemen maşinamız benzinde. Gazı barlarını, gazı barı bir ayeti götürük etmemiz. Orkası itibar verirse de nargine fark kılalım. Monokoş balık ulan gel bulalım. Stoplar, bulalım, bulalım. Yani 70 meselik. Ünge nispeten az yine küçük yine bulalım hala. Aha. Ben orta kaputları hem salapende hemen ama tek yanı öyle ki salapen gedik. Sahla geldi salapen gari. Niye bana salapen? Çıkarılmadı. Şimdi çıkarsız taki yangi hala. Bunu çıkarırsa küzübde gelme değil mi? Toş mu madır toş mu tek gerek ya? Şimdi şuna kadar. Bu yolları bana öz görüntülük de. Bunu yemek ki 25.800 de oraya alıyor. 25.800. Parlaş variantları bu. Hala gen modeller. Narkı bir kıl, modeli iki kıl. Şuna kadar. 5.90, 5.90. Kimdir Ali? 90 hala yedi, kimdir 95? Şuna kadar. Şunarlı. Eğer ne meletkinizden deyse bir orada Çehiyan'ın gözü aslında. Tariflaş kendi özü bilədi indi. Çünkü ondan özü ola oladı. Bu böyle dünya. Şkoda kladiya. Orası da ne gendi bu? 2021 57 diye yürüp koyduk da ahlası. 57 diye 21. Kraskas kanı kanı mı? Kraskas indi. Ben etiği kesmeyip yakıldırıp koyduk. Onun için bilinmeyi yan halatı özü. Koçke bana kacayım var. Niye ama indi artık görmüyor. Şimdi yenge boşlanıyor. Artık bir şey yana kesmeyip. Bu oldu şu. Şöyle yaptım. Tak. Oldu. O gence çotki, tötte balon yumuşak. Şimdi bir yetti orum bu oladı. Salonlarını karıyla. Bari başka dünyada bu. Şimdi bu bir taraf, bu bir taraf dedi. Ama sarıldaki. Beş gol beraberimiz. Çünkü. Dörüle balon tortladı. Sport rejimle bu oladı. Panorama bor. Hadi daşı zon tüyler geçe türüktü bana. Bor bor. Zon tüylerine de olmadı. Maşını ideal halatta bu yemek. Bu halatta bu maşalarda bu maşine bitti, malumatı onu da ayet koysa çıkmaya koyuyor ama ha, 22'de tohta gelmez, 21'de 80 faiz gelmez, 22'de az yine gelmez. Ali Captiva'da... Kimi koyan sinyal uyardan öz halatı bulutur, sırasıyla halatla şuna kadar. Ali Captiva'da 18 geçe satılıyor diye bu ya, Özbekistan'da 22 geçe satılıyor. Şuna kadar, şuna kadar. 3 katar 7 torluyum maşine bu ya. Şimdi arkaları king, benzinde 2 motor buladı, Türkiye'de tur, tutta balon tortada, tura balon yumuşakadan. İdeal oyunda. Motor 2 turbo buladı bunu. Burada ki ha. Benzinden mi yok? Gaz koyuluyor mu? Benzinden yani bunu kimleniyor adamlar. Gaz, gaz demedi de hemen harikalı. Kuletli turbine. Başta ideal halatta külüş verilmeyken. Akinatör ya da delta koyuyken. Slavi degen adamlar. Şimdi fakat şu benzinini koyup paylaşıyorum. Üstüden yaltıralı yine kadar. Bunun için yani. Neç pul dişlerinde bu? Bunu 25.800 oran. 25.800. Onlar... Bula kançaydı? Bırakın. Oh, hemen 25.800 lira. 25.800'den 5 tane maşinamız var burada. O bu turuncuydu. Aha. Bunu göstermemiz. Bunumuz T55. Bu yenge rağı da yerler ya bu. Erkek ayımız bu. Maşa hamasının içinden küçük rağı. Bunu hem sal kulağı rağı. Lakin top pançası bu. En küçük işi Holland dedi. Aşağısı maş. Hoppa o kadar da yerler ya. Hoppa o kadar da yerler de ortası gibi o kadar anlaştırıp koyduk. Bunu 21, 37 mi 38 yürüyen fazla prapan dedi. Özellikle Rasvot az kişiyle bala basa yan parafan koyup koyuştu. Aha. Hayır. Şimdi bari bunu minadiyen adam da bilmedim. Bunu işki bazı başka bunu ki başka da bari. Kuluyen kulayrı ahtakiyeti orası.
360, bunun ham hamma funksiyalari bor, o'z bilasiz. Oh, mana shu tablosi, bu yangisidami ulanib ketgan ekan? Ha, yangi bisiklet ekan. Mana tabloni kattaligini qaranglar, tablo ham kak monitor ulanib ketgan mana shu nimaga? Ha, mana 360 hamma yo'g'i bor. Hop, start, stop deysizmi? Besprovodnoy mana? Ha, hamma yo'g'i bor ekan. Xullas. Uniga arzidim, xullas. Panorama. Trekkerdan qulayligi udostas ko'p, lekin deyarli narxi trekker narxida qa. Trekkerga yaqin. 19000 deyapmiz. 19000 dosh, trekker arzonroq ham ekanmi? Gaz qo'ygan 5-600 dollarga tayyor holatda. Parol qo'yilgan, bu ko'chadan qo'yilgan. Shunaqa, shunaqa. O'ziniki bo'lmaydi. Mana, ketiratgan gaz. Oh, 48 taligidan. Qulayroq. Bemalol uyxonasidan ham foydalana olasizlar. Shunday ekan. Bu endi narigidan qaraganda sal ixchamroq hisobidan bu 2 qator bo'ladi, 3 qator bo'lmaydi. Shunday ekan. Toza dediz aka buni. Toza toza ayib yo'q, xudo xolasa. Rangi jemchuq ekan. Jemchuq bularda yaltiroq chiqqan. Narxi 19.5 deb beramiz. 19.5 deb beramiz. Nechta pul borga chiqaradi bu? Endi buni ham nechta pul deyman, endi 15 mingdan ozroq bo'lsa ham bo'laradi, 13 mingmi, 12 mingmi, endi 12 ming dollar naqd puli borlarga ishonchli insonlar bo'lsa, kelib beriladi. Nasiya savdo bo'ladi, oyiga qarab, necha oyda qana berishiga qarab kelishiladi. Lekin 19.5 emas, vaziyatga qarab kelishiladi yo'q narx. Tushunarli. Xo'p, keyingisi Hyundai Tucson deganlarga Tucsonlarimiz ham bor. Buni ishki bozor boshqacha bo'ladi baribir. 2022 buni biz aka. Rangi ham boshqacha ham bu. Bo'lay dunyo bu. To'g'ri to'g'ri to'roq balon tortadi, propan gazi bor, to'rtta yumshoq balon, parovlari original. Xullas. Qaysi paysa aka bu? Bu 1 plus deganidan to'roq balon tortadigan ma. Parol qatnashi chexol taqilgan deni. 70 ming yurgan. Shunday, propan gazi bor buni ham. Propan gazi bor. To'rla balon tortadi bunda ham. Lassa turetski balonlar. Orqadan ko'rinish boshlandi. Bunga sal kattaroq balon tushar ekan. Shu kattaroq balon qo'yib qo'ygan. 60 bittalikdan. Ha, shunaqa ekan. Aha, tushunarli. Zo'r, xudo. Propanga ham benzindan zo'r yurar ekan bular o'zi. Mana yollandi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi mana mana qaydi, ikkitami kosmetika mashinasi bor, mana shu. Mana shunaqa chiziqi bor. Shunaqa endi bu. Ham kraska emas, ana zubatskadamda to'ldirib qo'yilgan. Shunaqa joylari bor, mayda chiziqlar. Xo'p. Buni narxi necha pul deysiz endi? Buni 24.5 narx aytayotgandik. 24 mingdan doramiz aka. 24 ming dollar. Shunday. Kelishadi. Naqdga bo'lsa keladi, ko'radi, minadi, ma'qul kelsa hujjat qilib beramiz, ketib beriladi. 22 yil ham yaxshi, yangi ipskasidan, eski ipskasi ham shunaqa bo'lyapti o'zi holatlari, zo'r holatda. Lüki bo'lmaydi xolos. Lükida farqi bor. Shunday. Xo'p, keyingisi Cherry 8 Pro. 8 Pro. Anchadan beri chiqarmagandik, faqat jetarob ketuvdi. Jetarob kamayib qoldi. Almashtirdik Cherry'mizdan ham 8 Pro 23 ming yurdi shekilli yurgani ham. Pul 23 masonmi, separatroq. Salon. Xo'p, shokolad tsvetda bo'ladi, 2 xil xotirada saqlanib bo'ladi o'rindiqlari. Xo'p, 23 ming yuribdi. Monitorlari, klimat kontrollar, mana sensorni, jetavlarga o'xshagan panorama yuqorisida. Bu ham 7 nestali bo'ladi. Endi bu ham 7 o'rinli bo'ladi. Men jetavr bilan Cherry Hasan Husan teng ikkasi bir xil avlodlari. Oldin 5-6 yil oldin Rossiyaga borganimda asosan ruslar shunaqa yo, 7 o'rinli katta-katta mashina minasiz ekan. U paytda bizda faqat shu Nexia, Damas, Lacetti edi. Endi mana hozir biz ham zamon rivojlanib, odamlar shunaqa katta 7 o'rinli mashina olishyapti. Yapti, xudo xolosa. Krasiyalar qanaqa buni? Buni aybi yo'q, xudo xolosa, top-toza, ha, 23 mingga 23. Buni ham 25800 deyapmiz. 25. Mana shu yerda mashinasiga 4 ta qora mashina 25800 ekan. Kelishtirib bera olamiz. Yana telefon qilsanglar kelishtiriladi. Pulidan 1-2 oyga nasib bo'ladigan holati ham bor, kelishlarida holati. Xudo xolosa. Xo'p, keyingisi endi 70 plus. 70 plus raqsga tushyapti, o'zi shunaqasidan. Paralada. Uni yili necha? 23 mi ham aka? Luxury. Hali qimmatidan ekanda. 3 xil paysada bo'ladi bu. 3-chi paysasi bu. 3-chi oxirgi luxury paysasi. 23-28 yurdi shekilli, propani ham bor aka buni. Tayyor bu ham. Xo'p, katta mashinalar o'sha o'tkazib yuborsa, keyin bemalol eshiklarni ochamiz. Xo'p, tonirovka bor ekan. Bor, tayyor ekan. Orqadan ko'rinishi. Manaqa yonadiganlaridan asosiy klientlaringiz biladi. Mana svetlar ham yonadi. Jetor deb. Otrasini ko'rsatib beramiz.
Bu yam elektron bo'ladi. Qora tom elektron boshqaruvda. Salonlar qizil salon bu. Klimat kontroli mana qa sensorda bo'ladi bunda ham. Savide shunaqa endi buni funksiyalarini o'zi biladi. Xudo xolasa mijozlarimiz hammasi. Her biriga to'xtalib o'tirmaymiz. Vaqt ko'p ketadi. Tayyor gazi bor ekan, e'tibor bersanglar 4-chi paketini gaz folyasi, dinarani qizil sovuch va 3 xil xotirada saqlanib bo'lish tugmachalari. Bitta ayva benzin maktabida ozgina kosmetikalik qildirib bo'lgan. Yana bitta eng qizig'i orqada ham mana mana bunaqangi klimat kontroli xohlagan gradusiylar qo'yib olsanglar bo'ladi orqa qator uchun. Shunday, shunday. Ana duh zonni deganda oldiga boshqa gradus, orqaga boshqa gradus. Bitta maktabimni men o'zi bilinibroq o'tiribdi, sal bilinmayapti. Mana shu yerda. Ha, mana shu suv bor, petnosi bor, boshqa nuqson. Qo'ygan joy toza. Toza. Gaz 60 bitalikmi? Shunday, shunday. Shunday bo'lsa kerak endi hali nechtaligini bilmayman, tayda turibdi. Söz bo'lsa, siroq tushamendi uni. Qo'ygan, xudo xolasa. Rasxotini ayta olamizmi? Yo'q, nechta propandami? Propandan benzinda. Endi benzinda doimgidek yaxshi gapdi. 9-10 taga doimgidek shahar ichida. Propanda ham 10 tani u ham yo'q desa kerakda. Benzin narxi nech bo'ldi? Buni ham mashinaning narxi ayta olaylik. 25 8. Ha. 5 ta mashina tanlab ola oladi. Bu gazlari borligini hisobiga oxirgi paytlarda hisobiga chunki bundan oldingi videolarimizda 20 3 mingdan 22 yarimdan chiqargan deydi. Shunaqa endi paytasiga qarab. Paytasi 800 dollarga gaz qo'ygan, endicha hurmati bor ta gazdi ham jon aka. Luxury pozitsiya o'zi bilasiz. Tushunarli. Endi bunimiz Erkatoy rangini bit to'lib yuraman degan yollarga bunaqa sveta ham bor. Neobichni. Shunday. JSV deydimi? Delfin sveta degani. 15-inchi yil Gentralar chiqqanda JSV deb nom chiqqan. Ha. Delfin deb. Endi bu bunga o'zi bo'lakcha turar ekan bu yer. Sanoqli o'zi chamamda 4-5 ta chiqsa kerak sanoq. Bu avtomatimi? Mexanikasi ham chiqqanmi? Men unaqasini olmaganman. Mexanikasini yaqinda qo'ydik. Ya bizda avtomati bo'ladi aka. Avtomat bo'ladi. Bizda avtomat. 1.6 avtomat. 2022 30000 yurish ekan. 34000 yurgan ekan. Ha, bo'ldi. Xo'p, bunisi narigindan bitta past paysa. Ha, bu ikkinchi paysasi. Puli ham mashinaga yarasha farq qiladi narxida. Shunaqa bo'ladi-da endi aka. Bir xil bo'lmaydi-yu. Ha, mana xotirasi bo'lmaydi, o'shani hisobiga kamroq mazak klimat kontroli boshqacha bo'ladi. Shunaqa. Shuni hisobiga farq qiladi. Soni yo'q benzinda, xudo xolasa. Bu mashina benzinda ekan, gaz qo'yilmagan. 7 o'rinli bu ham. 7 o'rinli, ammo 5 taligini ko'rdik yo'q. 5 taligini ko'rdik, bu 7 talik, xudo xolasa. Buni ham ishni bu ham o'zgacha. Ana holatda. Buni 22300 deymiz, 22. 22300. Ha, endi yana 22 narx bersa, ay siz nima desiz? Kelishsa. 22 narx bersa, notarisini ham qilib bera olaman. O, ana notariusi. Sizni patentlaringizga xudo xolasa. Xo'p, mana haligi narigi nimaga qimmat deganlar uchun qisqacha tushuntirib qo'ydik. Narigi luxury pozitsiyasi bu, undan bitta past o'rta deb, o'rta deb pozitsiyasi. I gaz yo'q. O'shani hisobiga undan Erkatoyimiz ham qolib ketibdi bo'lsa kerak. Ha? Xo'p, bir itta Erkatoyimiz ham qolib ketibdi. Monochi. Bo'la oladi. Buni ham ko'rsata oladi. Bu 1.6si bu. Bu 1.6 dashing, bu yoqda 1.5si. 1.5si bor. Ikkita ekan dashing. Hozir birinchi buni ko'rsatib olaylik. 1.6 full luxury qilib hamma yog'ini ajoyib qilib yuboribdi. Blake edition qilib, qop-qora. Oq salondan ekan, diskasi ham. Boshqachami? Ha, aytyapman, Blake edition qilib yuborgan. Bo'lni. Bo'lni qora qolgan. Qora Jaguar bo'lib qolibdi mashina. Shunga o'xshatib qo'ygan. Tonirovkalar bor, lekin saloni oq ekan mana. Ha, saloni oq. Kuja oq salon. Xo'p, 28 ming yurgan, motorni kattaligini qaranglar buni. Ha, o'ta go'zal. Respravani kalitlari ham bir neobichni bo'ladi buni. Yuqorida mana panoramalari. Bu yola yumshoq, mehki bo'ladi, qattiq plastik bo'lmaydi. Garantiyasi bor buni. Variant, ha, O'zbekiston. Yili necha deysiz buni? 23 aka. 23 28 ming yurgan. Ha, 28 ming yurdi. Ha. Bunda 3-chi qatori bo'lmaydi, o'shani hisobidan yukxonasi ancha katta bo'ladi. Ha, orqasi ham bir boshqachada, mana haqiqiy sportivni dizayn, sportivni ko'rinishda bo'ladi boshqa. Mana bu yola. Tozami, uchar ekan bu? Toza. Lekin maytida ozgina bor. Nariyalar qo'ydi, ha, shunaqa. Chetida bor, endi o'zi 100% bir xil turibdi, aytiladi baribir. 1.6sini nech bo'ldiyapsiz buni? Buni 23.5 deyapti. 23.5? Telefon qilasizlar, savdolashib olaverasizlar. Nasiya savdosi bor, holatga qarab kelishib berib oladi. Bu yerda 1.5i bor ekan. 1.5i bor ekan. Arzonroq bo'ladimi sal bundan? Endi 500 so'm arzon sotaylik. Aha. Demak, bundan arzonroq. Bu 1.5 turbina. Shunday, shunday aka, bu ham avtosalon. Aha. Rasxotida ham farq bo'ladi? Ha, ozroq. Konechno motori balonlar e'tibor beradi. Davatskiy holatda 30 ming bo'ldi buni proveri. 30 ming yurgan bunisi.
Bu yam oq salon elektron boshqaruv deb o'rindiqlari, bespravodniy monitor. Monitor kichiroq ekanda buni. Ha, 1.5. Monitor toza yapsin. Ha. Mashina ham rasmi toza bo'ladi-da. Hop, panorama bor yuqori. Hamma yo'qi bor, ha. Ochiladigan panorama. Yo'qi. Elektropirovodda. Ham yo'qlar. Bu ham oq salon. Qalbingizda qoqidan xudo xolasa. Benzinda. Benzinda. Gaz qo'yaman desangiz 60 bitalik qo'yib olasiz. Inshaalloh, muammosiz ishlar baholasa. Buni kraskasi qanaqa? Toza mi yo'qmi? Top toza. Buni $500 kamroqqa beramiz dedingiz narxidan. 23 ming deyapsiz aka. $23,000. Mana kelishadigan joy bor. Xudo xolasa inson nari bersa. Xudo xolasa telefon qilisha oladi aka klientlar, musofirdagilarga dastavkalar ishlab turibdi hozircha. 12 ta viloyatga dastavka bor. O'zbekiston bo'ylab libo joyga olib bera olamiz kelishilgan holatda. Oxirgi mashinangizni qayerga olib berdingiz? Oxirgi mashinani Samarqandga olib berdim. Samarqandga yetib berdim. Qoraqalpoqqa ham bordi 2 hafta oldim. Demak, sizlar ham qaysi viloyatdan kuzatayotgan bo'lsanglar ham, hali uzoq ekan, vodiyda ekan, Andijonda ekan deb o'tirmaysizlar. Telefon qilsanglar, o'sha uylargacha olib borib beradi. Sizlar uylarga borgandan keyin ko'rsatasizlar. Sizlarga ma'qul kelgandan keyin, bular xuddi aytgandek ma'lumot to'g'ri chiqqandan keyin pulini sanaysizlar. Notarisga berasizlar, xolos. Nominalga o'tgandan keyin kelishib qolsak, ozmoz yetmay qolsa ham notaris qilib bera olamiz. Notaris orqali birimizga olib sotib shartnoma qilib turib bera olamiz, xudo xolasa. Tushunarli. Inamarka vodiy degan kanal ham ochib qo'ydik, xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha yurtib turibmiz, o'g'li yurgizyapti. Shunga patichasa qilib o'tib olsanglar, yangiliklar bo'lsa qo'yib turamiz inshaalloh. Tushunarli. Soatingizni bersin aka. Telefonlarimiz doimgidek asha aka, 97000-33700003 imiz ham bor. Ekranga ham chiqarib ko'rsatishga harakat qilamiz. Bemalol qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, telefon qilib bog'lansanglar, o'sha boyagi gap uylargacha ham yetkazib berish xizmati bor. Yoqqaniga aloqaga chiqa olasizlar shu yerda. 11 xil mashinamiz bo'lsa ola olamiz, xudo xolasa. Demak, o'zlarida ham shunaqangi mashina bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib olib ma'qul kelsa olib kela olamiz. Salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik, ishlarga omad. Rahmat, sog' bo'ling. Do'stlar, like bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab bo'lsa ishlardan chiqmasin. Buncha mashinani bu yerga terib, sizlarga tayyorlab, oson ish emas. Buni ichida yurgan mana shu mashina bozorida, mana shu mashina temas yurgan odamlar buni qanaqa o'ziga yarasha mashaqqati borligini biladi. Shuning uchun odamlar qo'llab-quvvatlab, pardesha qilib, obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etinglar, inshaalloh xizmatdamiz. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun.